Yorib tashladilar-ku, hammalar. Silpi. Bo'lmoqdaysizlar. Bo'lmoqda yaxshi. Ayga nima bo'ladi? We use gacha. R bo'ladi. He sheetgacha. Is bo'ladi. Bu tabiiy nima? Aytdim sizga qoida kerak emas. Hayotda satsini bilinglar deb. Aytgan nima? Odam va narsani kimligini, qandayligini, rangini, yoshini, millatini aytishda biz nima islatamiz? Tubini islatamiz degan, to'g'rimi? Masalan, kimligimizni aytsak, nima degandik? We are students. Biz kimiz? O'quvchilarimiz. To'g'rimi? Qandayligini aytsam, misol uchun biror odamni qandayligini aytsa. He desam, he is, uni qandayligini aytsam. Tall. U nima? U qanday? Uzun. To'g'rimi? Yoshini aytsam. O'ziga nima bo'ladi? Is necha yosh? 16 years old. Years old nima degani? Yoshda degani. O'ziga 16 yoshda. Endi Dilnozaga. Dilnoza is bo'ladi Dilnozaga. Dilnoza is Korean. Dilnoza Karis. Desam, buni nimani aytyapman? Dilnozani millatini aytyapmanmi? Ha? Dilnoza topdimmi? Xo'p. Yana narsaga nisbatan it ishlatiladimi? It is nima bu? Ha, it is ishlatadimi? Ha? It is nima ekan bu? Nima deyiladi inglizchasiga? Whiteboard. Bu doska, to'g'rimi? Endi yana shu yo'lsiz narsa aytamiz. It is mana nima bu? It is phone. Bu telefon. Qanaqa telefon? Cook. It is blue. Nima? Phone. It is big phone. It is expensive. Expensive nima degani? Expensive phone. Bu qimmat telefon, arzon telefon, katta telefon, kichkina telefon, qora telefon, oq telefon, ko'k telefon. Hammasi nima? Tushundingmi? Ha? Hayotdan misol keltirsak, misol uchun xohlagan narsani olsak, turli ta'lim deb aytganda, odamni olsa, odamni qanday bo'lsa, odam qanday bo'lishi mumkin? Uzun, kalta, semiz, ariq bo'lishi mumkin yoki oq, habash, to'g'rimi? Har xil bo'ladi. Misol uchun yana bir narsani olsam, mana charger. Nima bu? Zaryadchik. Ha? Endi buni ham qanday degansa bo'ladi? It is charger. Ha, charger. Uzun charger. To'g'rimi? Arzon charger, qimmat charger. Xona qanaqa xona? Katta, kichkina, qulay. To'g'rimi? Kun qanaqa kun? Yomg'irli kun, bulutli kun, salqin kun, issiq kun, sovuq kun, to'g'rimi? Hammasi ekan. Tabiiy ekan. Esaga keldimi? Bilardik, ustoz sizni sinaganmisiz? Xo'p. Buni so'roqning ko'rsatgan endi sizlar aytasizlar bilsanglar, qani? So'roqning ko'rsatgan qanaqa bo'ladi? So'roq shakli bitta gap aytamiz, o'shani so'roqni ko'rganlarimiz. My students
My students degani nima degani? O'quvchilarim. Ularga inglizlarda qaysi til bo'ladi? Ular bo'lsa are bo'ladi. My students are lazy. Lazy degan dangasa degan. Tarjimasi nima bo'ldi? Men o'quvchilarim dangasa. Ha? Endi mana shu imkorni yozamiz. Qanday bo'ladi aytinglar? My students are not lazy. Men o'quvchilarim dangasa emas. So'rasak-chi? Ular dangasami desak nima qilamiz? Are-ni oldinga chiqaramiz ma'qulmi? Are my students lazy? Ular dangasami? Ha? Endi qisqa javob berish bor edi. Qisqa javob bersa yes they are. Ha, ular dangasa. To'g'rimi? Agar yo'q bo'lsa-chi no they aren't. Ular dangasa emas. Qisqartmalari bor edi. Are not. Qisqartmasi aren't bo'lardi. Is not. Isn't bo'lardi. Ega bilan subject bilan qisqarsa-chi? I am. Nima bo'ladi? I am. We are. Were bo'ladi. He is. His bo'ladi. Mana, demak, to be mana shu narsa ekan. Qanday bo'ldi shu? I'm gonna kill you. Sizlarni kill qilaman. Sizlarni ham. Qariyalar. Xo'p. Buni yozamiz bitta.